Salom bolalar, mana upravleniyani nimasi yaxshi deb o'rganamiz. Ko'pincha mana upravleniya glazokka urishlar oson. Sibir sahani ko'rgan bo'lsanglar kerak. Xuddi o'sha menda bor Sibir sahani upravleniyasi, faqat joyini o'qdan betga bo'lish kerak edi. Men betga qo'yib qo'yganman. Bu o'zimniki, o'zim yasagani. Bu nimasi yaxshi? Misol uchun sizlar mana bomba oldinglar deylik. Hozir Navoiyga boraylik. Bomba oldinglar deylik. Materiallar, bombalar yaxshi joyda joylashgan. Bu nimasi qulay? Glazokka yaxshi. Shuni katta qilib qo'yishim kerak edi. Misol uchun apteka oldinglar, qulay joyda joylashgan. Bu tarafda, odatda bu tarafda bo'ladi. Bu yoqda bo'ladi odatda. Endi bomba bitta, endi yo'q ekan bomba. Mana yerda bombalarni ko'rsatib. Mana bomba ham bu yerga joylashgan. Chiqarish. Bomba bu yerga joylashgan. Ot etganlaringdan keyin noto'g'ri tushib qolsa, shunday bosasizlar. Bosasizlar. Oson. Mana shunday qilish oson deb o'ylayman. Upravleniyani ko'rsatishimdan avval like obuna bosib qo'ying. Keyin bu qurolni agar yaxshilab o'rgansanglar, keyin upravleniyaga o'rganib ketsanglar, headshot berishni boshlaysizlar. Ne? Oson yo'li shu tak. Men upravleniyam shunaqa. Turbanmoq. Turbanmoq degan bo'lar. 3 barmoqda otaman men. Mashina haydashni o'rgatilmaganman. Boshqa hammasi joyida. Parashyutlar ko'rsatish. Mana xuddi shunaqa parashyut. Buni tagida bunday nishon bitta bo'ladi. Yon ochishim kerak emas narsa. Yumpiga kerak. Shu upravleniyani ko'rsatishim. Nima endi yaxshiligi mana qaranglar-da. Oson bo'ladi sizlarga. Просто ikkita barmoqlarni o'rtasida o'tib qo'yishni yotish pastda. Tak, oson. Bu upravleniya men yangi upravleniya. Chunki Sibir Saha akamiz menga yasab berdi. Chunki ko'p mana upravleniyam paket 1 yo'q. Avvaliga mana xuddi shu upravleniya. Endi mana nega men almash yangi qo'yganimiz sababi Sibir Saha bilan o'ynab ko'rdik. Sibir Saha Nash kiyimlarni o'ynatgan. Hozir qaranglar, bemalol o'ralyapti. Bemalol glazok o'ralasida. Tak qaranglar. Ko'rasizlar, hech berishda bu. Endi bittani otgan. Lekin hech ko'ribsizlar.
Mana shu og'ridi deb almashtirishga to'g'ri keldi. Короче, shunaqa. Bo'pti. Sizlar bilan o'tsak bo'ldi.